Bismillah. Klientimiz zakaz qildilar. Ikkita tumba, ikkita krova, bitta parta, bitta shkop. Chiqazo'rimiz Yunusobodga. Tumbalarini torpayli tumba 250 mingdan qilib berdik. Kravatlarni 850 ming qilib berdik. O'zlari zakaz asosida qildilar. Pallatlar hammasini rangini. Bular yevroga yig'ilgan bo'ladi. Boshlari bo'lgaki qotirilgan bo'ladi. Bo'lgaki deyiladi asosan bu. Ikkita mexanizm ko'tarib turadi. Kravatlari mana chiqarib yuboramiz. Bizani ko'rmaganlar, lekin ishonib zakaz qildilar, chiqarib yuboramiz. 1 million 400 ming bo'ldi partalari. Shkopi mana upakovka olib chiqishyapti. Shkopi mana 4 eshikdan faqat upakovka qilib berdik, sochma holatda qilib berdik. Buni shkopi narxi 1 million 500 ming so'm. Zakaz qilasizlar, qilib beramiz. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Hozir mana olishyapti. Chiqarib yuboramiz. O'zlari ko'radilar, like bosib qo'yadilar.